Shabnam, meni eshit. Qo'limni qo'yib yuboring. Nima deganing bu qo'yib yuboring? Men seni eringman. Agar qaytmasang, u dunyoyu bu dunyo sendan rozi emasman dedi Loyi. Qo'yib yuboring. Ha, oyingiz uchun xatoyingizni to'g'rilamoqchimisiz? Ishlaringiz yurishmayaptimi? Yoki yegan noningiz tomog'ingizdan o'tmayaptimi deyman. Oningizni duolari kamaydimi? Bunda meni aybim yo'q, qo'limni qo'yib yuboring. Shabnam, meni kechir. Aybimni tan olib kelyapman yoningga. Seni sevganimni men kech tushundim. Men esa boshqa sizni sevmayman. Qo'limni qo'yib yuboring deyapman. Qo'yib yubor, Ee? tushunmadim-u. Kimsan sen? Ne shilqimli xos. Shilqimli qilayotganim yo'q, meni xotinim. Xotinim. Men erga tegyapman. Bu meni erim. Tushunmadim. Eshitdingmi? Sen hazillashyapsanmi? Keting endi.